assalomu alaykum hurmatli tele teletomoshabinlar sizlarga sharq qo'lyozmalari ko'rsatuvini navbatdagi sonini taqdim qilamiz ushbu sonda sizlarni afg'ilon muzeyida saqlanayotgan askariy mirzo devoniga e'tiboringizni qaratmoqchimiz va devonning o'ziga xos jihatlari uni tuzilishi u bilan bog'liq qiziqarli ma'lumotlar sizni o'ziga jalb qiladi degan niyatdamiz mana qo'limizdagi devon ayni paytda g'afug'ullon muzeyini, uy muzeyini qo'lyozmalar fondida qirq uch to'qson sakkiz mintar raqami bilan saqlanmoqda o'ng tarafdan boshlab ochadigan bo'lsak devonni birinchi varag'ida juda qiziqarli ma'lumot bor xususan devonni undagi ma'lumotda bunday qaydlar uchraydi devon askari mirzo mulki alimullo peshovari qiymati du abbosi fi etimomi shahri muharram sana 1236 ming ikki yuz o'ttiz olti deb yozilgan va bu sana biz melodiyga o'giradigan bo'lsak bir ming sakkiz yuz noyabr shanba kuniga to'g'ri kelar ekan v devorni ochadigan bo'lsak yana buni orqa tarafida so'ngi sahifasida yana bir qiziqarli ma'lumot uchraydi unda g'afur g'ulom asar bilan bog'liq qiziqarli ma'lumotni keltiradi xususan bir ming to'qqiz yuz o'ttiz to'qqizinchi yil uchinchi may sanasi g'afur g'ulomni imzosi bilan qayd qilingan va asarning qiziq bir qiziq jihati ekanligini va uni qo'lga kiritilganligi juda ham katta yutuq bo'lganligini qayd qiladi o'z qo'llari bilan olimimiz va asarni kelajakda bir ommani e'tiboriga tushishidan umid qilib qolgan uh, qaytlar uchraydi endi asarni uh, mu muallifi bilan bog'liq jihatlarga o'tadigan bo'lsak bilamizki uh, bobur mirzoni o'g'illaridan bittasi askarim mirzo o'zi uh, hukmdor uh, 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 va bir qancha tazkiralarda ijodkorning asarlaridan namunalar she'rlardan parchalar uh, ba'zi o'rinlarda to'liq she'rlardan namunalar keltirilgan jihatlarni ko'ramiz va uh, o'sha uh, o'rinlarda askariy mirzoning she'riyatiga uni shaxsiyatiga yuksak baholar berib o'tiladi xususan som mirzo safaviy birinchilardan bo'lib bir qator temur shahzodalar qatorida askariy mirzo haqida gapirib uning bobur mirzo avlodidan ekanligi u avlodning bir yetuk vakillaridan ekanligi va she'riyatga ixlos borligini qayd qiladi va asardan namuna parcha keltiradi yana aytganimizdek faxriy xirotiy taskirasida namuna keltirgan yana ə, aytganimizdek boshqa taskiralarda ham askariy mirzoni asarlaridan namunalar uchrab turadi garchi ma shunday aytganimizdek taskira bayozlarda askariy mirzoni devonidan namunalar she'rlardan namunalar uchrasada hozircha biz ko'rgan namunalar ushbu qo'limizdagi devonda uchramaydi bunday hol adabiyotshunoslik tarixida yoki taskirachilik bayozchilik tarixida uchraydigan holatlardan deb o'ylaymiz chunki ba'zida ijodkor o'z asarini navis so, yoki bayoz tuzuvchiga so'ragan paytida yangi yozilgan asarlarni namunalaridan berish mumkin yoki bo'lmasa ba'zida bayoz tuzilmagan holatdagi namunalardan bergan bo'lsa o'sha namunalar keyinchalik tuzilgan bayoz tarkibiga -tar -tar kirmay qolgan xo hollari yoki bo'lmasa bayozdan tushib qolgan hollari uchrab turadi shu jihati bilan e ushbu qo'limizdagi devon askariy mirzoni devoni deyishga ba'zi bir e asoslarimiz bor o'shunday e -e, asoslardan biri e devonga kirgan she'rlar g'azallar e bobur uslubida aksari besh baytdan tuzilganligi bilan bobur ijodiga o'xshash jihatlari bor devon quyidagi g'azal bilan boshlanadi ushbu g'azal o'z uz o'zidan ko'rinib turgandek ijodkor o'zini sevgilisini uning haligi xulq atvorini uni noz firoqlarini ta'rif qilishga bag'ishlangan undan tashqari devon varaqlarini ochadigan bo'lsak uni ichida bundan boshqa mavzulardagi g'azallarni ham uchratamiz shunday g'azallardan biri bilamizki bobur g'azallari bobur she'riyatida vatanni qo'msash uni madh etish bilan bog'liq asarlar birinchi o'rinda turadi va boburni vatan kuychisi vatanni madh etuvchi shoir sifatida adabiyotimiz tarixida o'rin olgan mana shu jihatlar menimcha mn menim, nazarimda e, e, ushbu askariy mirzo devonida ham o'z aksini topgan uni biz mana bu matla bilan boshlanuvchi g'azalda ko'rishimiz mumkin g'azalda e, e, muallif e, vatan e, ishqi bilan orzusini iş, e, kuylaganligini e, matladan boshlab ko'rishimiz mumkin yana e, boburga o'xshash jihatlari asarda e, uning ishq muhabbatni kuylash oshiqlikni kuylash e, o'sha e, e, o'rta asrlarda e, yigirmanchi asrgaca bo'lgan birinchi yarmgacha bo'lgan adabiyotimizda uchraydigan e, muhabbat mavzulari yetakchi o'rinda turishini e, mana e, bu g'azalda ham ko'rishimiz mumkin ushbu g'azalda shoir oshiqni oyga qiyoslab go'yoki xalq o'rtasida oyni o'n besh yorug' olmish qorong'u degan bir sifatlar bilan qiyoslashi boburning xalq o'rtasidagi maqollardan yoki bo'lmasa xalq o'rtasida qat'iylashgan bir iboralardan foydalanish uslublariga juda o'xshab ketadi umuman ushbu devoni g'ofur g'ulom tomonidan olib kelinishi o'z uy, uy muzeyda saqlanayotganligi kelgusida olimlarimiz tomonidan askariy mirzoni ijodini kengroq o'rganish ushbu devon yuzasidan kengroq ilmiy xulosalar chiqarishda kelgusida bobur mirzoni yana o'g'illaridan ijodkor o'g'illaridan birini devoni agar shu asosda kashf qilinadigan bo'lsa ko'p keng jamoatchilikka boburiy shahzodalar devonining yana bir to'liq nusxasi e, taqdim qilinadi degan umiddamiz devon sharq e, adabiyoti devon tartib berish an'anasiga ko'ra alifbo tartibida har bir, de, bir e, alif alifbo harfini har bir e, qatoriga bitta bir nechtadan g'azal tartib berish bilan tuzilgan e, afsus devonni oxirgi qismi qo'limizda yo'qeki shunday bo'lsada yogacha bo'lgan qismi ushbu devonda mavjud e, nazarimda uncha ko'p qismi tushib qolgan bo'lmasa kerak faqat kalafon qismi qo'limizda e, mavjud emas va devonni muqovasi ham juda bir nafis go'zal tarzda tuzilgan va uni kitobat qilgan muqovasozni ham ismi kitobni ustida muhr bilan qayd qilingan jumladan amali mullo muhammad naim sahof degan ism mana kitobni ustida muqovada qayd qilingan ushbu jihatlar ham asarga bo'lgan e'tibor asarni muallifiga bo'lgan e'tibor uni she'riyatiga bo'lgan e'tiborning alohida bo'lganligini ko'rsatadi undan tashqari asarni devorniy matn uslubi yoki uni xat uslubiga ham alohida e'tibor bersak bo'ladi juda ham chiroyli nafstaliqda ko'chirilganligini har bir g'azal alohida betda joylashtirilganligini va ba'zida mana aytganimizdek devondagi g'azallar aksari besh bayt asosida yozilgan bo'lsa ba'zi o'rinlarda o'n baytgacha bo'lgan g'azallarni ham uchratamiz bu g'azal albatta jihatlari ham asarning ijodkorning fikrni bayon etishdagi ba'zida qisqalikka intilganligi ba'zida fikrni ko'proq e, e, baytlar orqali kitobxonga yetkazishga bo'lgan harakatlar e, sifatida baholashimiz mumkin asar qo'lyozma e, e, o'quvchilarni qo'lida ko'p bor istifodada bo'lganligi uni e, o'quvchilari ko'p bo'lganligini biz uni nima e, sahifalarni chetidan chetini qaraganimizda uni ko'p yidirilganligini yoki e, mana varaqni o'ng tarafidagi burchakni biroz buklanganligi u buklanish sabablari ko'p marta ochilganligi va u yerdagi mana dog'larni paydo bo'lishi o'quvchilar tomonidan ko'p istifodada bo'lganligi ko'p marta adabiy anjumanlarda she'riyat bahslarida asardan foydalanilganligi uni o'qib turilganligini ko'rsatadigan jihatlar deb o'ylaymiz devon qo'lyozmasi aytganimizdek matn nastaliq xatida ko'chirilgan va uh, an'anaviy an sharq uh, kitobat uslubiga ko'ra har bir varaqda poygirlar qo'yib borilgan poygirlar izchil davom etadi va aytganimizdek ikki ustunda ko'chirilgan ba'zi uh, sahifalar mana matn uh, kotibni albatta haligi kayfiyatiga qarab uni uh, holatiga qarab ba'zi o'rinlarda matn uslubi o'zgarib turganligini ham ko'rishimiz mumkin mana misol uchun mana bu varaqdagi matndagi yozuv juda ham chiroyli davom etgan bo'lsa mana bu buyeroqqa kelib ba'zi o'rinda kotibni xatdagi biroz oldingi uslubdan ko'ra o'zgarishga yo'l qo'yganligini ko'ramiz yo bo'lmasa ba'zi o'rinlarda mana xoshiyalardada dar od degan so'z o'rniga mana xoshiyada dar ob degan so'zni tushirib qoldirish kerakligi va o'rniga hamroh degan so'zni qo'yish kerakligini ishora qilib ketadi kotibni o'zi yo bo'lmasa mana yana bir sahifalar bor asosiy matndan keyin ko'chirilgan va asosiy matnga kiritish kerak bo'lgan o'rinlarni ko'ramiz mana mana bu varaqda ikkinchi b varaqini ko'rsak mana hoshiyada ana shunday qaydlar ba'zi tushib qolgan baytlarni ki keyinchalik kiritish kerakligi ishoralar uchrab turadi yana mana bu o'rinda ham xuddi shunday hoshiyada keyinchalik ko'chirilgan o'rinlar uchraydi afsuski buni kimdir keyinchalik ki kitobni hoshiyasidagi uringan joylarni kesib tashlash oqibatida matnda uzilishlar paydo bo'lgan yana mana ayrim o'rinlar ayrim varaqlarda qog'ozni namlik yoki bir holatlarda zararlangan o'rinlarni ko'ramiz mana xuddi hozirgi aytganimdek oshyani kesilganligi natijasida matnga yetilgan zarar yetkazilgan zararli zarar o'rinlari ham uchrab turadi bobur mirzo bilamiz o'zi she'riyat bilan shug'ullangan va uni shoirligi umuman temuriy shahzodalar amir temur, temurdan boshlab she'riyatga qiziqish adabiyotga qiziqish silsila tarzda ko'rishimiz mumkin biz bobur ijodida xususan boburning boburnomasi bo'lsin yoki she'r devoni bo'lsin alohida ilmiy tadqiqot qilingan yuzasidan ko'plar ko'plab mulohazalar bildirilgan o'z navbatida bobur farzandlariga asar e, yozishda yoki ya maktub yozishda qisqalikka lo'ndalikka erishish haqidagi e, fikrlar bizgacha yetib kelgan uni e, aytgan gaplari komiron mirzoga humoyin mirzoga atab yozgan e, so'zlarini yaxshi bilamiz albatta bu so'zlar aytilgan fikrlar faqat humoyin yoki komuronga atalgan deb o'ylamaymiz barcha o'g'illariga uh, so'zni qisqalikka erishish yoki bo'lmasa biron kishiga murojaat qilganda uni qaysi sifatlariga e'tibor berish kerak degan tomonlar albatta barcha farzandlariga taalluqli deb o'ylaymiz xususan bobur bizgacha yetib kelgan bir maktubida humoyun va komionga aytadiki moronnahrlik shaxslar fe'l atvori ularni soddaligida ishonuvchanligida yoki bo'lmasa xurosonliklar bilan gaplashganda ularni falon jihatlariga e'tibor bergan ular ba'zida kishilarni bir biriga dushman qilib qo'yadigan jihatlari xarakteri bor degan fikrlarni aytadi va biz ushbu devonni ko'rganimizda o'sha şey boburni aytgan fikrlari boburni she'riyatidagi insonga bo'lgan yoki vatanga bo'lgan hozir ko'rib o'tgan paytlarimizda vatanni sog'inish vatanni xo'msash yoki bo'lmasa sevgilisini tarif tavsiflashda uni qaysi jihatlarini yoritadi yoki bo'lmasa qanday boshlab matladan maqtaga qarab bayt qanday izchillikda davom etadi e, o'sha jihatlarni biz ko'rishimiz mumkin bobur g'azarlarini ta'sirini e, albatta bu jihatlar alohida mavzu alohida tadqiqot talab qiladigan o'rinlar deb o'ylaymiz manimcha kelgusi asarni ilmiy muomalaga kiritilishi u yuzasidan olimlarimiz olib boradigan tadqiqotlari askariy mirzonig bobur mirzoga o'xshash jihatlari yoki bo'lmasa humoyun komuron mirzo asarlari bilan uyg'un jihatlarini ochib berishda muhim rol o'ynaydi deb o'ylayman mana masalan yana bir insonni mehri muhabbati yoki bo'lmasa uni sevgilisini oshig'iga bo'lgan muhabbati haqida bir g'azalini matlasini ko'rishimiz mumkin jumladan shoir mana bunday yozadi olam hamma be mehritu torik torik namoyat mohunaf obro'yitu borik namoyat deb aytadi va bu undan shoirning sevgilisidan yoki albatta bir sevgiliga bag'ishlangan bo'lmasligi mumkin umumjamoaga umum ko'pchilikka aytilgan fikrlar ham deb qabul qilsak bo'ladi chunki inson insonga muhabbati olamni yoritadi albatta bu, bu o'zini sevgisiga nisbatan aytilsa ham ba'zi bir o'rinlari qaysidir e, jihatlari insonlarni bir biriga muhabbat bo'lishi kerakligi insonlar o'rtasidagi muhabbat olamni de, yoritadi uh, degan bir oddiy fikrlar oddiy uh, so'zlardek ko'rinsada jamiyatni o'zaro muhabbatga o'zaro uh, do'stlikka chaqiradigan baytlar sifatida ham talqin qilsak bo'ladi askariy mirzo olimlarimizni tadqiqotchilarni bildirishicha unchalik uzoq umr ko'rmagan ekanlar bir ming besh yuz o'n ikkinchi yilda dunyoga kelgan va bir ming besh yuz ellik sakkizinchi yilda o'rtada humoyim mirzoga bo'lgan isyonlari o'rtadagi taxt talashlar natijasida oxir oqibat bir ming besh yuz ellik birinchi yilda hibsga olingan va o'zini istagiga ko'ra haj safariga otlanadi va qaydlarga ko'ra haj safariga ketishda yo'lda vafot etgan va makkada qabristonga dafn qilingan ekanligi haqida qaydlar bor qo'limizdagi devon uni hajmiga qarab baho beradigan bo'lsak bobur mirzo singari katta bir asarlar katta bir ijod mahsulini bizgacha qoldirgan bo'lishi imkoniyatga ega imkoniyatga ega bo'lardi albatta taqdirini ko'radigan bo'lsak qay, qaysi jihatlari bilandir bobur mirzoga o'xshab ketadigan jangu jadallar bilan o'tganligini xavf xatarlarda umr kechirganligini ko'ramiz u jihatlari bilan otasini hayotiga o'xshash jihatlari bor albatta ushbu devonda turkiy she'riyatida namunalar uchramaydi lekin turkiy she'riyatida namunalar haqida taskiranavislar ma'lumotlari bizgacha yetib kelgan mana shu jihatlar kelgusida ijodkor merosi askariy mirzoni shaxsiyatini yana ham chuqurroq namoyish qilishda uning shaxsiyatini keng ommaga tanishtirishda muhim ahamiyat kasb etadi deb o'ylayman garchi askariy mirzo bobur farzandlari orasida shu jihatlari bilan nom qoldirgan bo'lsa ham hozirgacha ijodiy merosi shaxsiyati yuzasidan juda bir kengroq ma'lumot yoki tadqiqot hozirga ma'lum emas ana shu jihatlar turtki berib kelgusida shaxsiyatiga bo'lgan ijodiga bo'lgan e'tibor omma o'rtasida yoki ilmiy jamoatchilik o'rtasida yaxshiroq darajaga ko'tariladi deb o'ylayman umuman askariy mirzoni she'riyatga ixlosmandligi e, she'r yozishga kirishganligi yoki shoirligi o'z o'zidan emas albatta buni biz e, boya qayd qilganimizdek temuriy shahzodalarni aksari ijod bilan shug'ullangan eng en kamida bir bayt ikki bayt aytgan e, shoirlar bo'lsa ham navoiy ularni e, na, majolis nafoyisida qayd qilgan o'rinlar uchraydi e, hammasi ba'zi o'rinlarda navoiy uni alohida devon tartib berganligini aytsa ba'zida bir bayt ikki bayt aytar edi deb qayd qiladi jumladan bobur mirzo haqida ham haytlarda ham taskiralarda ham shunday o'rinlar uchraydi aytganimizdek askariy mirzo haqida ham askariy mirzoni haqida malum ma'lumot bergan taskira navislar yoki bo'lmasa hind adabiyoti hindistondagi turkiy zabon adabiyoti yoki bo'lmasa u yerdagi forsiy zabon adabiyotini o'rgangan hindistonlik olimlar bo'lsin uh, yoki bo'lmasa eronlik olimlar bo'lsin ular hammasi askariy mirzoni harbiy salohiyati bilan birga ijodkor ekanligini alohida qayd qiladi u jihatlari hammasi olimlar tomonidan avlod otasi tomonidan ijodkorlik ekanligi ota otasini ijodkorligi bilan uh, bog'lagan jihatlari bor albatta o'z o'zidan ota tomonidan o'tgan ijodga bo'lgan qiziqish farzandda ham o'zini aksini topgan albatta u otada ijodkor bo'lgani bilan farzand ijodkor bo'lmasligi mumkin o'zi ham ijodga qiziqqanligi ijodga bo'lgan munosabati uni asar yozishga ijod qilishga she'riyatga bilan shug'ullanishga da'vat qilgan deb o'ylayman shuning bilan ko'rsatuvimiz yakuniga yetdi keyingi ko'rsatuvlarda uchrashguncha خير صلاوات كلي